Asl qul yaxshidir. Behuda yongan olovdan kafti yo'q kul yaxshidir. Chor devorda yangragay nohaqdan nohaq yaxshidir. Qarg'a ham yo'q qay birovda, kimga bulbul. Ko'ngli nopok mo'minidan chiqib qo'ydi. Bu harom noning bilan farzandlaring to'qdir mudom. Oxiratda ne bo'lar? Ehroj so'rar sendan kalom. Bilmading axir, bilmading axir. Bu jahon Kusprish Meroj 10 minut aytilsa 1 minutga tamomlaysan, ha? Boshla. Savdogarimiz.